Maşrap eken nuqul telefon oynaganiz oynagan. Odamlarga o'xshab bironta ish qilsiz bo'lmaydi. Mana oyim aytganini qiling, biznes qiling, Maşrap aka. He, oyimda aytganini bir marta qilib bo'larim bo'lgan. Nima qilgansiz? Senga uylanib xato qilganman oyimda aytganini qilib. Yor orqamdan laylak. Toba! Ajrashib aytganimga shukr qilgin. Voy voy, kech qolib ketyapti-yu. Voy voy. Nerede ki ben geldim. Ha geldim mi? Ha? Ne hemen çünkü keçi kap gitti. Yarım saat keçi kalsan. Şimdi bilirsiniz, o çağırı kızla keçi kaç mı bu? Yapayım, doğru, doğru. Fakat sen niye yine keçi kalsın? Bakılır o keseyim varlardı. Böptü, gitti, evet. Assalamu aleyküm. Efirde faydalı maslahatlar. Siz köçeye çıksanız, kuzingiz yoşlanı yaptı mı? Tabiat qo'yiniga kelsangiz ham ko'zingiz yoshlanyaptimi? Gulzorga kirsangiz ham yana ko'zingiz yoshlanyaptimi? Demak siz allergiya bo'lib qolgansiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Siz eshikni ochsangiz ichkari isib, tashqari sovib ketyaptimi? Yana ochib, yana yopsangiz shunday holatdamisiz? Demak siz hali deylik ichidasiz, unutmang. Yana bir bor assalomu alaykum. Siz ko'chani kezib yurganingizda yuragingiz siqilib ketyaptimi? Uyga kirsangiz ham shu ahvol, ko'chaga chiqsangiz ham shunday ahvol. Hattoki nima qilishni bilmay, o'zingizni o'zingiz yeb qo'yib, tushkunlikka tushyapsizmi? Bir narsani unutmang. Siz bir xonali kvartirada yashayapsiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Siz 40ga kirdingizmi? Hech kimga gap ota olmayapsizmi? Hech kim bilan gaplasha olmayapsizmi? Birorta qizni qo'ldan ushlab gapira olmayapsizmi? Bunda bizni imkoniyatimiz bor. Zo'r to'y kanalda qoling. Yor-yor ko'rsatuvdi. Hammangizni taklif qilamiz. Shu ko'rsatuvni ko'ringlar. Agar ko'rmasalaring, reyting tushib, yopilib ketishi mumkin. Xayr, salomat bo'linglar. Qalaysan Asilbek? Yaxshisan? Siz mol doktorisiz-ku, aka? Ha, mol doktoriman, o'qiganman-ku.
bir oqsoqlanyapti, bir normal yuryapti. Nima qilsam bo'ladi shuni? A yo'li oson. Qanday? Shu oqsoqlanmayotgan payt bor-ku. O'shanda sotib yor bo'ldi. Shuni ham mendan so'rab o'tirasan. Buni qaranglar. Bir kun yerda sudralib ketgan cho'lchangni katta anakonda ko'rib qop. Ekologiya ham buzilib ketibdi-da, deyarmish. Mana YouTube'ga kirsang, Mashrab Pardaboyev deb poyisk bersang, Alvido dema degan yangi qo'shig'i chiqadi. Mana, mana, mana. Ha, mana qo'yilgan. Lekini bor. Endi YouTube unga pul to'lamaydi. Vay. Ha, chunki YouTube O'zbekistonga umuman to'lib, i ana Mashrab Pardaboyevni o'zlari kelyaptilar. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisiz? Nima bo'ldi sizga? Qalaysizlar? Samarqandda uchinga oldin gastrolim bor, bilasizlarmi? Ha, zo'r o'tdi deyshtiku menga maqtashda. Ha, o'shanda muxlislar bittasi temir izitib qoldi. Oyoqqa tegdi, 3 kun banisada yotib chiqdim. O'shanga banisada yotmaslik uchun Buxoroda gastrolim bor yana. Xabarlaymi bormi? Ha, eshitganman. O'shanda kallaga tegmaslik uchun nima bo'ldi? Mashq qilyapman mana. Shunga muzikantlar bilan gaplashib turaman. Uyga o'tlaring. Men qara. Menimcha temir oyoqqa emas. Boshiga tegganga o'xshaydi buni to'g'ri. Andiq boshiga. San'at bo'lmaydi. Azizlar, Mashrab Pardaboyevdan o'ziga yarasha life hack mana kofe tayyorlashni. Qanday kofe tayyorlash sizlarga azizlar o'rgataman. Hozir bitta o'ta go'zal boshlovchi keladi. Shunga ham tayyorlab qo'yibman. Obzatimni. Achchiq kofe ichar ekan. Bilmayman, kelin bo'lsa ertalab qanday uyqudan uyg'onadi. Bitta Muzaffar ekan. Endi men Ruslan chuma bes saxir ichar ekan. Qancha kofe solish kerak? Kofe o'ziga yarasha xos ta'm bilan tayyorlanishi uchun. Sizning siringiz qanaqa? Meni sirim shu ozgina ko'proq shurvarish kerak. Bu Laylo xonga Muzaffar aganiki. İki qoshiq soldim. Kofeni siri shundaki, shaxsan qarang, men kuzatib turibman, Muzaffar akaga shakar solmadi, shunchalik yomon ko'rasizmi akani? Yo'q, Muzaffar akam uyqusi ochilish uchun har doim shakarsiz, ya'ni besaxir ichishadi, o'shaning uchun bugun o'zi oshpazga kelish kerak edi, iltimos qilganman. Mana kofening birinchi xaridori kelishni boshladi. Assalomu alaykum. Opa, kofe ichmay doriga o'tirib qoptilar mana bilishimiz bo'yicha. Opa, har kuni ertalabdan prosta sovuq choy ichadi. Bugun sovuq choyimiz yo'li uchun suv ichyaptilar. Yangi sastab kelgan boshlovchimiz o'ta hayronlik bilan qarayaptilar. Asa chiroyli bola ekan, sochlarini tepaga ko'taryapti deb ichi-ichidan o'tkazyapti mana Dilnozaxonga. Shaxsan virus yuqmasin deb bu tug'ilgan kuningizga ikkalamiz nomimizdan bora olmaganimiz tufayli aybimizni yuvish uchun ertalabdan mana fartuklar taqib shaxsan kofe tayyorlab beryapmiz. Bunaqasi uyda ham bo'lmaydi. Hiç kim bu kızlarla bundan münazımat görsatılmaydı. Biz git kişi bu kızlarla yakış görüyoruz. Sizler de küçüklüğü gibi kalıyor. Okuyken de, Turiye. Magistr'de mi okuyan mısın? Okul numaralası magistr. Magistr'de okuyor olma geldiler. Özü okuşki zor akır geldiler. Kim açlığını böyle zor kapatır geldiler. Chorinda bir narsani aytib o'tish kerak. Azizlar, mana ertalabdan salon ko'rsatuvini ko'rganlar uchun birinchi marta mana qo'liga perchatka taqishlayotgan oshpazni ko'ryapman. Men tamir ekan sindirmoqchiman. Ush shaxta dedingiz. Sensatsiya bor-ku. Mana yangilik. Mana shunday oshpazlar ko'payishiga tilakdoshmiz. Mashrabjon. Kofeni ham perchatka deb tayyorlayotgan oshpazlar. Ustoz, mana sizniki. Mana Muzaffar akam deb qo'y iltimos. Buni perchatka qilib puflasang sigir yelini bo'ladi, bilasan? Ha, o'shanga hozir biz qanday yaxshi qatchim bo'ladi. Shaxsan Meksikadan keltirilgan, sekinchi ketyapman. Meksikadan keltirilgan, o'shaning uchun men hozir virus yuqmas deb mandek gigiyena qoidalariga rioya qilib keltirilgan o'zimcha choraq.
En zor kıyırdı, Kolumbiya. Venezuela. Kaysiler biz askerde adaşık biz. Trilyerde gelgen, anakamız köfeyiz. Balığa, işte balığa koğur var. Bugün baba balıklardan koğuruşken mecbur muyuz? Sabahı kim? Hoşbaz kim egen? Bu balıklarını tez de koğur oruşlar. Sababı ular birbirini yiyip koyattaysalar. Doğru doğru, hürmetli tel tomoşa videoslar. Bugün Muzaffer ekan, Dilnoza xon, Atafatti, Layla xon birgalikda efir olib borishadi. Bizda efir ertaga. Men ko'rasizlar, eng ko'p gapirayotgan bolalar boshlovchi menman. Sababi kim? Shukrullo Isroilov, Rishod Mirzamurodov, Karina xon, Atafatti juda kam gapiradi, shuning uchun men ko'p gapirayapman ularni ichida chiqib, o'zim otilib chiqib gapirayapman. Ilojim yo'q endi shunday qilmasam. Karina ham ko'tarilib ketdi, karavanga bilmadim nima bo'lgan. Harakat shekil karavandi. Ko'pchilik Karinadan oldin qayerda yurdingiz degan savol berishyapti. Karina to'ylarda yurgan. Ertalab salom ochilgandan keyin iltimos qildim, olib kelingan. Karina ko'tarilib ketdi. Endi bizga choy damlatyapti. Prosta choy damlatyapti. Kelganda, "Voy, izvinite, pozhalosta" deb o'zlari choy damlardi. Hozir biz choy damlab beryapmiz. Thank you.